Xullas, Oltin Tepa 5-tor ko'chasidan bitta Doda varianti yana chiqyapti. Londondan shunday tushganingiz bilan, Tsiolkovskiy bilan chapga qarab burilasiz. Mana bu yerda bizani hovlimiz, umumiy maydon 6 sotuv, o'shani yarmisini egalari sotishmoqchi. Где-то 2 2,5 sotuv bo'ladi, uni o'lchaymiz. Fasadi 18 dan oshadi, но ozroq bitta narsasi bor. Planni qo'yyapman, ozroq qiyshaygan yon biqindan-da, shunaqa bo'lyapti bizada. Но, в принципе, bitta yaxshi uchastka solsa bo'ladi. Ko'chaga tashlasiz. Да. Mana bu yerdan уступка qilish kerak bo'ladi. Xullas, fasadi mana bu qayerdan boshlanyapti? Mana bu yerdan boshlanyaptimi? Mana pamuklardan. Mana shu yerdan boshlanyapti и до Qora Да. Qora suvoqqacha. Xullas, даже 19 ham bo'ladi, chunki mana bu yerdan kengaygan, orqasidan ozroq mana bunaqa qiyshayib ketganda. Xullas, egalari bilan gaplashdik, narxini boshida 60 dan keldilar. Egalarini ko'ndirdik, hech bo'lmasa 55 dan qilaylik, chunki sotiladigan narxda. O'sha qancha делиться, o'sha xatidan делить qilinadigan bo'lsalar, shu делить qilinadigan joydan nechi sotuv chiqsa, shu sotuviga pul to'lanadi. Да. Xullas, quruvchi aka ukalar, agar joy ma'qul bo'lgan bo'lsa, 55 dan kelasizlar, yana joyda egalari bilan barakasiga gaplashamiz. Planni qo'yyapman, necha sotuv chiqsa, o'sha sotuv uchun pul to'laymiz.